Yordam aytdim-da. Yo'q, kampir o'tgan yo'q. Yo'q, bo'pti, dog'lab gapir. Kampir o'tdi. Kampir saksonga keladi, bolam. 80ga kelgan bilammi? Hammaga salom. Xolos. Salom deb qo'y. O bugun tug'ilgan kun Oyshani tabriklab qo'ygin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. 6 yosh bo'lyapti. Xolos, yaxshi bo'ldingizmi? Yaxshi o'qib qoling unda. Mana. Ovqatlari ham chiroyli, hamma yo'q joyida Maryam. Voy sizga noy olib qo'ygandim. Hozir otamiyatdan talabda nima shoq kesyapti ekan. U motopeledni yerini Xolos. so'rab qo'ying deb telefon qildi. Mana yuribsizmi? Yaxshimisizlar? Opam yaxshi xudo xohlasa. Qo'llaryapti opam. Bo'pti-da, sog' omon bo'lib yaxshi yuraveringlar. Hozircha yaxshi hamma yo'q. Xayr, bo'pti.